Xitoy saqchilari bu yil 5-yanvar 29-chi kuni Beijingdan tutib ketgan film ishlovchi Ikram Nur Muhammad 25 oktyabr kuni sotlanadigan. Angliya muhofizachi gazetining bu haqda bergan xabariga qaraganda, bu yil 32 yoshga kirgan Ikram Nur Muhammadni Xitoy saqchilari uning Beijingdagi uyidan tutib ketgan bo'lib, qamoqdan chiqarib sotlash va jinoyat ortishga amdi navbat kelgan. Ikram Nur Muhammad Istanbuldagi Marmara universitetining kino ishlash kasbida 6 yil o'qigan bo'lib, keyin Beijingda o'tiraqlashib, Uyg'urlarning turmushini aks ettirgan qisqa filmlarni ishlagan. Bu filmlar Xitoy ichi va sirtidagi film festivallariga qatnashtirilgan. Xabarda aytilishicha, Ikram Nur Muhammad tutilib ketishdan bir oy burun Urumchidagi saqchilar uni chaqirib, kimlik yutib kelish ahvolini tekshirdiganligini aytgan. Ikram Urumchiga qaytishni rad qilgan va telefonni uzatgan. Uning keyin xabar tepishicha, u Istanbuldagi vaqtida kutib olgan bir Uyg'ur tutilgandan keyin saqchilar uning payiga tushgan. Bu haqda ifoda bildirgan kishilik huquq kuzatish tashkilotining mas'ullari Turkiya, O'rta Osiyo va O'rta Sharq bilan munosabati bor Uyg'urlarni avtomatik holda Xitoyning jazosiga uchrash tahdidi borligini bildirdi. Sharq Turkistonga ziyoratga kelgan hindonoziyalik diniy zotlar vakili o'miki Xitoy doiralari bilan ko'rishgan va ularning tashviqotiga moslashgan. Tangrotog to'g'rining xabarida bildirilishicha, 19 oktyabr atalmış Uyg'ur avtonom rayonlik komitetining muavin katibi Jang Chulin mazkur o'mak bilan ko'rishganda, Xinjiangning umumiy vaziyati muqim, har millat xalqi tinch va xotirjamlik ichida yashamoqda. Diniy e'tiqod erkinlik siyosati to'liq yo'lga qo'yildi. Diniy faoliyat sorunlarining aslahalari va sharoitini davomli yaxshilab beryapmiz deb bildirilgan. Bildirilishicha Xitoy rejimi Hindonoziya diniy zotlar vakillari o'migini Sharq Turkistonning G'ulja, Qashqar, Urumchi qatorliq shaharlarida ko'z bo'yamchilik uchun oldin tayyorlangan o'rinlarni ziyorat qildirgan. Vakillar o'migining boshlig'i Hindonoziya masjid jamiyatining muavin raisi Shafruddin Kambu so'z qilib, ziyorat jarayonida g'oyat zo'r taraqqiyot o'zgarishi va har millat xalqining chiroyidagi tabassumdan ta'sirlandim. Xinjiang masjididagi erkin qirg'inchilik degan gaplar butunlay yolg'on ekan deb bildirilgan. Egilinishcha, Xitoy davlat mudofaa ministri Li Shangfu bir mazgil ommaviy so'rovlarda ochiq oshkora ko'rinmagandan keyin vazifasidan qoldirilgan. Xitoy markaziy televiziya stansiyasidan xabarga qaraganda, Li to'g'risidagi qaror Xitoy mamlakatdagi xalq qurultoyi markaziy komitetining Beijingda o'tkazilgan yig'inida chiqarilgan. Komitet a'zolari Li Fanlinning ministerlik vazifasidan olib tashlanishini belgilab tashladi. Li Shangfuning o'rniga kimning kelganligi tahlil e'lon qilinmagan. Sobiq ministr Li Shangfu, oxirgi qatim 29 avgust Beijingda o'tkazilgan Xitoy-Afrika tinchlik va bexatarlik munbariga qatnashgandan keyin ommaviy so'rovlarga chiqmagan. Uning deyilishicha, bu yil 7-yil bir oy g'oyib bo'lgandan keyin vazifasidan olib tashlangan tashqi ishlar ministri Chin Gangni asga soldi. Isroilya Hamas urushi davom etayotgan Amerika bilan Xitoyning maydoni bir-biriga zid qutbga bo'linayotgan bir vaziyatda Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi bu haftaning oxirida Amerikaga kelib, ikki davlat o'rtasida birlikka kelish yo'llarini izlamoqchi bo'lgan. 23 oktyabr kuni Reuters agentligi bu haqda xabar berishicha, Wang Yi 26 oktyabrdan 28 oktyabrgacha Amerikada ziyoratda bo'lib, Amerika davlat ishlar kotibi Antony Blinken va prezident Joe Bidenning xavfsizlik maslahatchisi Jake Sullivan bilan ko'rishadi ekan. Wang Yi'ning bu qatim Amerikaga kelishi Xitoy Kompartiyasi bosh sekretari Xi Jinping bilan Amerika prezidenti Joe Bidenning 11 ayda San-Fransiskoda o'tkazilgan Osiyo tinch okean iqtisodiy hamkorlik munbari yig'inida uchrash uchun olib berilgan tayyorlik ekan. Mitsubishi motor shirkati Xitoydagi sotilish miqdorining to'yilishi sababidan u davlatdagi mashina ishlab chiqarishni to'xtatishni va Xitoydan chekinishni qaror qilganligini e'lon qildi. Mitsubishi avtomobil hay'atining bayonotida sotish nishonining plandagidek amalga oshmaganligi va ishlab chiqarishning 2023 yil 3 oyida to'xtatilganligi bayon qilingan. Egilinishicha, mazkur Yaponiya shirkati yerlik ishlab chiqarish hamrohi bilan suhbatlashgandan keyin chekinishni qaror qilgan bo'lib, ishlab chiqarish boyligini Sharqiy Janubiy Osiyo bozoriga yetkazdi ekan. BBC'nin xabar qilishicha, hozirgi doktorxonalarda jiddiy qutqizish bo'limidan boshqa barliq bo'limlar taqlish xavfiga tushgan. G'azidagi Palestin Sahiya ministrligi Avstraliyaning g'azaga qilgan hujumida 2360 nafar bola va 1292 ayolni o'z ichiga olgan 5791 kishining qazo qilganligini, 16297 kishining yaralanganligini e'lon qildi. Xabar qilinishicha, g'azidan olib berilgan hujumda 308 askarni o'z ichiga olgan 1900 isroiliyalik qazo qilgan, 5132 isroiliyalik yaralangan.